Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Harbiy tarix fandan 9-3 mavzu bo'yicha, ya'ni 2-chi jahon urushida ittifoqdosh armiyalarning harbiy harakatlari to'g'risida gapirib o'tamiz. Bu borada bir qator o'quv savollar tayyorlaganmiz. Sobiq Sovet ittifoqi va Yaponiya urushining umumiy borishi, urush sabablari, 1945-yilning avgustida uzoq sharqdagi vaziyat, 1945-yilning yozida Yapon armiyasining taslim bo'lishi va Kvantun armiyasining taslim bo'lishi to'g'risida gapirib o'tamiz. Demak, bu urush to'g'risida gapirib o'tarkanmiz, 2-chi jahon urushining davriyligi to'g'risida to'xtalib o'tmasak noto'g'ri bo'ladi. Ya'ni 2-chi jahon urushi 5 davrga bo'linadi. 1-chi davr 1939-yil sentyabr oyidan 1941-yilning iyun oyiga qadar, ya'ni Germaniya va Italiyaning Yevropa va Afrikadagi hamda Yaponiyaning Osiyodagi tajovuzkorona harakatlari. 2-chi davri 1941-yilning iyun 1942-yilning noyabr oylarida fashizm Germaniyasining sobiq ittifoqqa hujumi, urush ko'lamining kengayishi, Gitlerchilar ta'limotining va nemis armiyasining yengilmasligi haqidagi uydirmalarning barbod bo'lishi, urushning borishida tub burilish va fashizmga qarshi koalitsion ittifoqning paydo bo'lishi sharoitlarni yaratishga to'g'ri keladi. 3-chi davr esa 1942-yilning noyabr 1943-yilning dekabr, ya'ni 2-chi jahon urushi davomida tub burilish, fashizm bloki hujum harakatining barbod bo'lishi, qurol janglarda sobiq ittifoq qurolli kuchlarining g'alabalari tufayli AQSh va Angliya uchun qulay sharoit yaratib berilishi. 4-chi davri 1944-yilning yanvar oyidan 1945-yilning may oyiga qadar fashizm blokining yakson etilishi, sobiq ittifoq chegaralaridan dushman qo'shinlarining quvib chiqarilishi, 2-chi frontning yuzaga kelishi va Yevropa mamlakatlarining dushman bosqinchidan ozod etilishi hamda Germaniyaning to'la barbod bo'lishi va so'zsiz taslim bo'lishiga to'g'ri keladi. Va oxirgi 5-chi davri 1945-yilning may-sentyabr oylari, ya'ni militaristik Yaponiyaning tormoz etilishi, Osiyo xalqlarining Yapon bosqinchidan ozod etilishi va 2-chi jahon urushining yakunlanishiga. Birinchi o'quv savoli bo'yicha to'xtalib o'tadigan bo'lsak, 1944-yilning mart oyida sharqda ikkita o'quv bo'linmasi, tank va piyoda askarlar yuborildi. Rundstand, shuningdek, mavjud kuchlar bilan butun qirg'oqni qattiq himoya qilish mumkin emasdi. Shuning uchun chuqurlikda joylashgan va manevr qilish qobiliyatiga ega bo'lgan kuchli zaxiralar qurish kerak deb hisoblanardi. Rommel dushmanning havo kuch ustunligi bilan chuqurlikdan qarshi hujumlarni orzu qiladigan narsa yo'q va qirg'oqdagi qo'shin kuchlarni mag'lub etish kerak deb hisoblar edi. Shu narsani ta'kidlab o'tish kerakki, bu borada kompromiss qaror qabul qilindi va qirg'oqqa qo'nish joyini mustahkam mudofaa bilan ushlab turish va uni kuchli zaxiralar bilan yoki chuqurlikda tugatish to'g'risida 1944-yilning 1-oktyabrida buyruq berildi. Qirg'oqxonalar yaratish uchun 4 bo'linma Janubiy va Biskay qirg'oqlaridan chiqarildi. Nemislarning joylashishi Gollandiya, Belgiya, Fransiya qirg'oqlarida bo'lib, B guruh armiyasi feldmarshal Rommel boshchiligida 17 diviziya va inglizlar qo'shinlari uchun tanlangan hududga atigi 3 bo'linma ajratilgan edi. 1944-yilning yozida ittifoqchilar tomonidan strategik tashabbus bilan qat'iy ushlab turdilar va o'zlarining ustunliklarini saqlab qolishdi. Shu sababli Amerika Qo'shma Shtatlari va Angliya bosh shtabi boshchiliklarida havo hujumini davom ettirish, Fransiyaning shimoliy g'arbiy qismida Overlord, ya'ni ko'prikni egallab olish, Fransiya janubida qo'shinlarni qurishga qaror qildilar. Shuningdek, Egey dengizidagi Rodos orolini egallash Germaniyaning sharqqa qulab tushgan taqdirda qit'ada shoshilinch hujum o'tkazish ko'zda tutilgan edi. Cossacks shtabi Yevropadagi ittifoqchi ekspeditsiya kuchlarining bosh qo'mondonligi qo'nish uchun mo'ljallangan joylarni, ya'ni Pas-de-Kale va Quyi Normandiyadagi Cantenin yarim oroldagi bir qator joylarni aniqladi. Bundan tashqari, nemislar tomonidan eng mustahkam joylar bo'lgan bir qator hududlar, ya'ni Parijdagi Kandan hujum qilishda asosiy dushman kuchlari Germaniyani uzilib qolishga va orqaga chekinishga majbur qildi. Overlord operatsiyasi rejasiga ko'ra, birinchi bo'lib Montgomery qo'mondonligidagi 21 armiya guruhi va 1 ingliz va Amerika va bu yerdagi bir qator armiyalar harakatni boshladilar. 1 va 12 amerikalik armiyalar atigi 9 kun ichida 39 diviziya tushirishni rejalashtirdi.
Ama 17 mayda Röntgen rejası Norveçya'nın asosiy port şaharlarını bosib olish, Ruslarning hujumi ostida nemislarning undan chiqib ketishiga tasdiqlandi. İkinci frontni ochish bo'yicha operatsiyasini uzoq vaqt rejalashtirish va tayyorlash qo'shinning kechikishiga olib keldi. Havodan qo'llab-quvvatlovchi kuchlar 5000 dan ortiq bombardimonchi va torpeda tashuvchilar va shuningdek boshqa samolyotlardan yuqori samarali foydalanildi. 2316 samolyot va 2591 ta planer havo hujumi kuchlari qo'nish uchun mo'ljallangan edi. Dengizdan tushish uchun 5726 ta transport va qo'nish kemalari jalb qilindi. Desant qo'shinlarining umumiy soni 2676 ming kishini, ya'ni 2676 ming kishiga yetdi. Jangchilardan tashqari 2250 ta zenit qurollari va 535 ta havo qopqog'i uchun mo'ljallangan vositalardan foydalanildi. Shuningdek, qiruvchi aviatsiyaga FAU-1 va FAU-2 raketalarga qarshi kurash vazifasi ham yuklatildi. FAU-1 va FAU-2 raketalarga izoh beradigan bo'lsak, bu mintaqalararo uchirilgan Germaniyaning eng kuchli raketalardan hisoblanardi. 1944-yilning yozda Buyuk Britaniya va Qo'shma Shtatlar Yevropada ikkinchi jabhani ochdilar. 6-iyundan kechasi La-Manş kanalidagi Katentin yarim oroliga qo'shinlar tushirildi. Amaliyotning dengiz bosqichi Neptun deb nomlandi. Qabul qiluvchi armiyalarga g'arb qo'mondonligiga bo'ysungan B va G guruhlari Rommel va Dolman qo'shinlari qarshilik ko'rsatdilar. 1-avgustga kelib Finlandiyada hukumat o'zgarishi sodir bo'ldi va 29-avgustda uning SSR bilan muzokaralar boshlanib, Finlandiya, SSR va Buyuk Britaniya o'rtasida sulh tuzildi. Sulh shartlarini bajargan Finlandiya 4-sentyabr kuni Germaniya bilan aloqalarini uzib, Germaniyadan Finlandiya hududidan o'z qo'shinlarini olib chiqib ketishni talab qildi. Nemislar 15-sentyabr kuni Finlandiyaning Gotland orolida egallab olishga urinishdi. Ammo Finlandiya armiyasi, Sovet aviatsiyasi va dengiz floti yordamida ularni yo'q qilishni boshladi. Mamlakatning shimolida finlar nemislarni faqatgina 1-oktyabrdan uzoqlashtirishni, ya'ni qurolsizlantirishni boshladilar va juda oz sonli kuchlar bilan nemislar ko'plab aholi punktlarini yoqib yuborishdi. 1945-yilning may oyida fashistlar Germaniyasi va uning Yevropadagi ittifoqchilari mag'lub bo'lgandan keyin ikkinchi jahon urushi uzoq sharq va tinch okeanda davom etdi. 1945-yil yozida Yaponiya qurolli kuchlari 7.2 million kishini, shu jumladan qurolidagi armiyasi 5.5 million kishini, 11 mingga yaqin samolyotlarni, kamikaze uchuvchilarini, 500 ga yaqin harbiy kemalar, boshqa ko'plab qurollarni va harbiy texnika hamda 169 piyoda askar va 4 ta tank divizasiga 95 ta piyoda askar va 9 ta tank brigadasi tashkil etdi. Bunday sharoitda Sovet Ittifoqining qurolli kuchlari hal qiluvchi so'zni aytishi kerak edi. 1945-yilning may oylarida G'arbdan Baykal o'rti va uzoq sharqda qo'shinlar harbiy texnika va moddiy resurslarni intensiv ravishda o'tkazishni amalga oshirishdi. Uzoq sharqdagi hisoblangan bo'linmalar soni 1.5 barobarga oshirildi. Ya'ni 8-avgustga qadar uzoq sharqdagi jangovar bo'linmalardagi qo'shinlarning umumiy soni 1 milliondan tashkil qildi. Ular 5250 ta tank va o'zaro qurollar, 30 mingga yaqin qurol va minomyotlar, 1171 ta raketa artilleriyalari va 5000 dan ortiq jangovar samolyotlarni tashkil qildi. Manchjuriya strategik hujum operatsiyasida tayyorgarlik Yaponiyada dastlab Primorskiy kuchlar guruhi Uzoq Sharq fronti ajralib chiqdi. Avgust oyining boshlarida Primorsk guruhi va Uzoq Sharq frontlari 1 va 2 Uzoq Sharq frontlariga ajratildi. Ularning qo'mondonlari Sovet Ittifoqi marshallari Kirill Afanasyevich Miritskov va armiya generali Maksim Aleksandrovich Purkayevlar qo'mondon etib tayinlandilar. Sovet Ittifoqi marshali Rodion Yakovlevich Malinovskiy Transbaykal fronti qo'mondoni etib tayinlandi. Yaponiya bilan urushda strategik harakatlarga rahbarlik qilish uchun Uzoq Sharqda Sovet Ittifoqi marshali Aleksandr Mikhailovich Vasilyevskiy boshchiligidagi Sovet qo'mondonligi tashkil etildi. 1945-yilning 8-avgustida Moskva Xirosimani atom bombasi bombardimon qilganida 2 kun o'tgach, ikkinchi bomba Nagasakiga tashlangandan bir kun oldin Yaponiyada urush e'lon qildi. SSR urushga kirgandan keyingina vaziyat keskin o'zgardi. Sovet Ittifoqi 1945-yil 9-avgustda Kvantun armiyasiga qarshi harbiy operatsiyalarni boshladi. Qisqa vaqt ichida